Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Мен көрін епмам, негедірмей ұзымны көрім епмам. Assalamu alaikum, азизларым. Овас бармын. Муниса, овас бармын. Мен Салам көрін алейкум, овоз епмам. бар? Ха, яхшы көрінеді. Azizlarım, assalomu alaykum. Sizlarni yana bir jonli efirda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Jonli efirlarimizga odamlar borgan sari ko'payib, ko'p-ko'p bo'lib kirib kelishyapti. Bu juda ham yaxshi. Bu nimani anglatadi? Juda ko'pchilik o'z ustidan ishlash va rivojlanish yo'lida ekanligini anglatadi. Azizlarim, bugungi jonli efirimizda bizning yana bir g'olib o'quvchimiz. Nima uchun g'olib deb aytaman? Ko'pchilik menga aytadi, Talya ustoz, rahmat sizga. Sizning treninglaringiz, sizning kurslaringiz bizga yordam berdi. Hayotimizni o'zgartirdi deb aytishadi. Bilasizlarmi, azizlarim? Men o'ylaymanki, men faqatgina yo'lni ko'rsatib berdim xolos. Lekin u yo'lni o'quvchilarimiz o'zlari bosib o'tishdi. Masalan, siz bir shahardan ikkinchi shaharga keldingiz va boradigan nuqtangizni, manzilni topolmayapsiz. Va siz yo'lda ketayotib yo'lovchidan manzilni so'radingiz. Mana shu joyga qanday qilib yetib borsam bo'ladi dedingiz. Va bu yo'lovchi o'sha yo'lni bilgani uchun, o'sha manzilni bilgani uchun aniq mana 1 2 3 qadamni qo'yasiz va shu manzilga yetib borasiz deb manzilni ko'rsatadi. Undan so'ng siz o'zingizni mashinangizda, avtomobilingizda o'sha manzilga yetib borasiz va aytasiz, yo'lovchi yo'lni bilar ekan, shunday oson va yengil tushuntirdi, juda ham yaxshi yetib keldim deb aytasiz. Haqiqat ham shunda. Men o'quvchilarimga o'sha manzilni ko'rsataman xolos, lekin u manzilga yo'lni o'quvchilarim o'zlari bosib o'tishadi, shogirdlarim o'zlari bosib o'tishadi. Bu aslida bo'lganda shogirdlarimni g'alabasi. Men aytib o'tgan 1 2 3 qadamlarni qo'yib, manzilga yetib borib, g'oliblikni qo'lga kiritishi bu aslida mana shu shogirdlarimni harakatchanligi, ishonchi intilishi, g'alaba sari shaxdam qadamlar tashlab ketishi ularni mana shunday yuqori natijalarga olib chiqdi. A men esa yo'lovchiman, yo'lni ko'rsatdim. Chunki men bu yo'lni bilaman. Men bu yo'lni o'zim bosib o'tganman. Shuning uchun ham yo'lni bilganim uchun, aniq qadamlarni bilganim uchun men shogirdlarimga bu yo'lni ko'rsata oldim. Va bugungi efirga chiqadigan shogirdim ham men ko'rsatgan yo'ldan shaxdam qadamlar bilan harakat qilib natijaga chiqdi. Ya'ni g'olib bo'la oldi. Hayotini o'zgartira oldi. Hayotini go'zallikka to'ldirdi va avvalambor kayfiyatini o'zgartirib, stressdan chiqib, xotirjamlikka erisha oldi. Kelinglar, hozir mana shu ajoyib natijani shogirdimni o'zidan eshitaylik. O'zi hammasini aytib beradi sizlarga. Munisa. Assalomu alaykum. Kechagi efirdan keyin, kecha bo'lgan taassurotlardan keyin juda ham ko'p o'quvchilarimiz efirga chiqish iltimosi bilan murojaat qilishdi. Efir paytida ham yoqing, men ham gapiray, natijalarimni aytay degan o'quvchilar bo'ldi va kechagi efirdan, kursdoshini natijalaridan ilhomlanib, bugun kuni bilan hayajonda o'tirgan o'quvchimiz Mohira opaga so'z navbatini bermoqchiman. Mohira, qo'lingizni ko'tarsangiz, sizga do'stlik ochaman. Albatta, Mohira azizam, qo'lingizni ko'taring va efirga marhamat.
Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum Yaxshimisiz? azizim. Salomatsiz. O'zingizni tanishtirasizmi? Sizni ko'rganimdan xursandman. Juda ham kuchli hayajonlanaman, uzr. Men Izabelya 12 dan Abdunazar va Mohira bo'laman. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida yashayman. Ustoz bilasizmi? Sizni kurslaringizga kelganimdan men shunchalar xursandmanki. Bu meni hayotimni shunchalar katta o'zgarishlar bo'lishiga sababchi bo'libdi. Bilasizmi ustoz, men bu kursizga kelishimdan oldingi hayotimni men ozroqgina aytib bersam bo'ladimi? Albatta, albatta. Aytib bering. Men bu hayotimni oldingi hayotim hozirgi hayotimni teskarisi bo'lganda man shunchalik hayot menga shunchalik ham qattiq zarba berganki man o'ylaganmanki o'zimni o'nglolmayman, endi bo'ldiman, bo'lim nima deydi, bo'lishim bo'ldi, endi man shu nimada ketaman endi deb o'ylaganman. Shunchalik negativga botib ketgan. Endi mana botqoqqa botgan odam o'zini tortib chiqarishi nima, sochimdan tortib chiqarganman o'zimni deysizku ustoz. Xuddi o'shanday man to'rt tomonim jarlik bo'lsa o'rtada botqoqlikka man botib ketayotgan bo'lganmanda o'zimni chiqarishga harakat qilganmanu lekin jarlikdan o'tishga manga yordam berayotgan hech kim bo'lmagan. Manga shu bilimlaringiz shunchalik kuch quvvat berdiki o'sha bilimlaringiz sizdan olgan bilimlaringiz manga ko'prik vazifasini o'tab berdida ustoz. Bundan minnatdorman sizdan. Boringizga shukur ustoz. Shunchalik man sizni bu bilimlaringizni olib shunchalik o'qishga harakat qildimki shunchalik qiziqdim. Lekin oldin bu voqealar bo'lmasdan oldin manga bir apaxon duch kelganda man shunchalik negativ botqog'iga botib ketganmanki Allohdan faqat so'raganman, ey Allohim mani yo jonimni olgin yoki bir to'g'ri yo'l ko'rsat, ey Allohim man charchadim man hayotdan, man judayam charchaganman, man xudodan tunu kun erta kech xudodan man yolvorib so'raganman, Allohim shunchalar kuch qudrati cheksizki Allohim menga shu ayolni menga duch qildi. Mundan man bir umr bu opaxondan minnatdormanda. Bu kishi sizni bilimlaringizdan xabardor opaxon ekan. Menga yo'l ko'rsatdilar, sizni tavsiya qildilar. Bilimlaringizni ilohiy ayol kursini o'qishimni tavsiya qildilar. Men bu ilohiy ayol kursini sotib olib o'qishga harakat qildim ustoz. Men qishloq sharoitida turaman, menga nima deydi qishloq sharoiti judayam bilasiz o'zingiz issiq suv, sovuq suv, issiq xona bunaqa sharoitlar yo'q qishloq sharoitida. Men shunchalik Alloh menga shunchalik kuch quvvat qudrat berdiki o'sha ishlarimni ham uddalashga o'sha bilimlarni ham o'zlashtirishga men o'zimga kuch topolam ustoz. Молодец. Shunchalik man hayotda man hammadan xafa bo'lganman, hammadan xafa bo'lganman, turmush o'rtog'imdan xafa bo'lganman, yaqinlarimdan xafa bo'lganman, farzandlarimdan xafa bo'lganman, man atrofdan faqat mehr kutganman, man o'sha mehrni shartlik ravishda kutganman, man atrofni o'zgartirishga harakat qilganman, mani nima deydi fikrim, mani e'tiborim faqat tashqarida bo'lgan, o'zimda bo'lmagan ekan. Man bu bilimlarni olish natijasida sezdim shu narsani, mani ichki dunyoyim butunlay negativga to'la bo'lgan ekan, negativga to'la bo'lgan ekan. Man shu bilimlarni olgan sari man shunchalik hayotni anglay boshladim, insonlarni tushunishni boshladim, insonlarni boricha shu turishda shu holicha qabul qilishni boshladi. Qarang, hayotim o'zgarishni boshladi. Ishonasizmi ustoz? Hayotim o'zgarishni boshladi. Shu nima deydi, shu kurslar o'qishdan olaman ishonmaganman.
Men bu narsalarga ishonmaganman. Nahotki deganman. Men o'sha kurslar sifat o'qishdan oldin opaxon aytganlarda hamma tashqi atrofingizdagi bo'layotgan narsalarga siz o'zi sababsiz desalar, men hayron qolganman-da. Nimaga men sababchiman? Nima uchun men sababchi bo'laman? Men kimga yomonlig'im bor? Men atrofda hech kimga yomonlig'im bo'lmasa, qanday men sababchi bo'laman-da? Men hayron qolganman. Lekin o'qish jarayonida bilganmanki, hamma narsa o'zimni ichimda ekan. Hamma narsa o'zim ichimda ekan. Mana shu negativlardan chiqa boshlagan sari, fikrlarimni o'zgartirganim sari hayot o'zgara boshlagan. Keyin mana shu bilimlarni olganim sari ustoz, men o'limga maqsad qo'yganman, bo'lini men o'zgarishga harakat qilaman deganman. Ustozni boshqa kurslarda ham o'qishni boshlayman deganman. Shu arada Izabella 12 ga to'lov boshlangan. Izabella 12 ga harakat qilganman pul topib, kurs nima to'lov qilishga harakat qilganman. Alloh mana shu to'lov qilishga menga kuch-qudrat bergan. Pul topishga harakat qilganman, qo'shilganman. Qarangki, Izabella ga kirganimdan keyin natijalarim yana ham ko'payishni boshladi. Bloklarim, pul bloklarim ochilishni boshlagan. Xo'jayinim, hatto o'zimmi? O'zimdan o'zim bitta o'zimmas. Xo'jayinimning ham pul bloklari ochilishni boshlagan ustoz. Hattoki mana o'ylaydi, mana ro'zg'ordan men biznes bilan shug'ullananlar qo'llarida ortiqcha daromad bo'lmasa bo'lmaydi biznesda. O'shandan ortiqcha pullari bo'lmaganda mana shu Izabellada o'qiyotgan jarayonni ko'rsangiz shunaqa endi bu xuddiki mo'jizada ustoz bilasizmi mo'jiza man mo'jiza deb mo'jizalar olamiga tushib qolganman deymanda bu ko'rsangiz shunchalar ishlari yurishib ketdiki ko'rsangiz olinlar bunday oyoq kiyim karobkacha bo'ladi shu oyoq kiyim karobkachaga pullarini taxlaydilarda xo'jayin yarim bo'lsa endi mana qo'shsangiz yana ko'payar yana qachon bu to'laykan deydilarda ko'rsangiz shunchalar mo'jizada birovga aytsangiz bu narsa ishonarli emasda shunday endi mana shu Izabella kursdan bir oy o'tdimi ikki oy o'tdimi ko'rsangiz xalta xalta pul olib kelyaptilar un qopi bo'ladi 50 kilolik ana o'sha qoplarda pul olib kelsalar man hayron rostdan ham shu rostdanmi man shunchalik tez o'zgarish mumkinmi bo'lishi mumkinmi ey Allohim munchalar bag'ring keng munchalar ana nima deydi Allohga shunchalar cheksiz minnatdorman hayronman o'zim hayronman shu arada pullar man xo'jayinim endi pulni yaxshi ko'rmagan odam yo'q hamma ham pulni yaxshi ko'radi o'zim topadim qo'limga pul bermaydilar xo'jayin pul bermaydilar hozir pullari ko'payib o'sha nima bo'lgandan keyin o'zimni pullarim ham o'zimga mani pulimga ishlari ham yo'q pul so'rasam beradilar xohlagan narsamga ishlataman indamaydilar xudoga shukur oldingi hayotimda man ko'rsangiz man qani orzu qilganman qo'limda 100 ming pulim bo'lsada o'zim xohlagan narsamni chiqib olsam degan orzu havaslarim bo'lgan o'sha orzu havaslarimni mana ziyodasi mana erishgan vaqtim mana hozir keldi allohimga ming bor shukur sizni bilimlaringizni natijasi bu ustozjon hozir mana trikker avtomobili oldilar xo'jayin yanayam hozir ko'rsangiz o'zlarini ichlarida qiynab mandan ham ko'ra xursand xo'jayinni ichida energiyalar sig'may ketadi o'ziga u kuni kelib aytadilar nima deydilar ayajonisi deydilar man deydi ikkita moshinga deydi yana to'lov qilsam nima deysan deydilar man hayron dadajonisi mazzamikan pul ko'payish deyman mazza deydilar lekin man aytganimmina xo'jayin man bu kurslarga o'qiganimdan natijalar shunday bo'lgan desam ishonmaydilar unga ishonmaydilar lekin man ishonaman ustoz man ishonaman allohga shukur endi mana farzandlarni o'qityapmiz hozir xo'jayin yana aytadilar
qancha vaqtdan shu orzu qilardim Toshkentdan uy olib shahar joylarda yashashni orzu qilardimda. Hozir xo'jayin endi aytyaptilar nasib bo'lsa ayajonisi kelasi yil shu bugungacha Toshkentdan bitta uy naq dedilar. Inshaalloh. Ustoz, mamna minnatdor. Sizlarga ko'p-ko'p energiya yuboraman. Rahmat ustoz. Yanagi yil mana shu efirga chiqib, oldik uy deb ayting. O'sha kunlarni birgalikda xursandchilikni birgalikda o'tkazaylik. Allohim aytganingiz kelsin ustozjon. Ajoyib. O'zingiz bloglaringiz qanaqa ekan? Qanday bloglaringizni topdingiz kurs jarayonida? Pulga bog'liq bormikan bloglar? Pulga bo'lgan bloglarim ko'p bo'lgan ustoz. Pul topish qiyin deb o'ylaganman. Pulni faqatgina stolda o'tirib, mana bilimli, oliy ma'lumotli insonlarda pul bo'ladi deb o'ylaganman. Oddiy biz o'qimaganmiz, qishloq sharoitida bo'lsak, bizda unday katta pul kelishi o'zi xayolimga ham kelmagan ustoz. Qishloq sharoitida bo'lsak, biz o'qimagan bo'lsak, hech joyda bir oliy ma'lumotli bo'lmasak, qanday bu pullar kelishi mumkin? Men xayolimga sig'dira olmaganman ustoz. Allohda chegara yo'q. Faqat niyat xolis bo'lsa bo'ladi. Hammaga insonni xolis niyati degan ishonch degan ustoz. Hamma narsa odamzod ichida ekan aslida. Mana negativ fikrlardan qutulish kerak ekan. Men olin orzu qilganini qo'rqqanman ustoz. Men orzu qilaydim katta-katta mana qo'limda pullar bo'lganini. O'zim bemalol shu pullarni katta-katta xarajatlar qilib yurishlarni orzu qilganman, lekin qo'rqqanman. Yo'q, bo'lishi mumkin emas o'ylagan. Bo'lishi mumkin ekan ustoz. U katta joylarda o'qish, oliy ma'lumotli bo'lishdamas ekan katta pul topish ustoz. Aslida insonni niyat xolis bo'lsa Alloh berar ekan. Bloklarni qaysi texnikalar orqali yechdingiz? Live degan necha texnikalarni ko'proq bajardingiz? Chunki men o'ylayman, bu hammaga qiziq deb live degan texnikalarimiz chuqur bloklarni yechishga qaratilgan. Qaysi texnikalar, ya'ni ajdodiymikan bloklar, hayotiymikan, aniqlay oldingizmi? Ajdodiy bloklardan endi men o'sha hamma texnikalaringizni bajarganman. Hamma texnikalaringiz menga yoqadi ustoz. Hamma texnikalaringizni birdek bajarganman. Bu ajdodiy bloklardan nima desam ekan, men turmushga chiqishimdan oldin mana bu xo'jayinimga men qashqasha qilganmanda tegmayman deb qashqasha qilgan vaqtimda ayam bir kitobchalari bo'ladi, ta'bir kitobchalari bo'ladi. Mana sani iling sichqon ili deykan, xo'jayiniki maymun ilida. Mana shu ilda bo'lsa qiynalgan holda pul topayekansan-da, lekin yaxshi yashayekansan desalar, o'sha narsa meni ongimda blok bo'lib qolib ketgan ekan ustoz. Shuning uchun doim meni hayotim mehnatda o'tgan, doim og'ir mehnat qilganman, lekin yaxshi yashaganman. Allohga shukur, u pul kelishi u qiyin mehnat qilishda emas ekan ustoz. Mana shu bloklarimni topganman-da ustoz. To'g'ri, ajoyib, lekin bloklaringizni yecha olibsiz. Buni isboti, tasdig'i mana. Haqiqatdan ham Allohda chegara yo'q. Niyatni yaxshi qilish kerak, lekin afsuski biz ko'p hollarda qanday niyat qilishni bilmaymiz. E'tiborni qayerga qaratishni bilmaymiz. E'tiborni qayerga qaratishni o'rganishimiz kerak. Bloklarni yechib, ildizlarni yechib, dasturlarni o'zgartirib, hayotimizga oson va yengil moddiy davlatni ham, mashina, uy, hamma narsani tortib olishimiz mumkin. Shaxsiy va ruhiy ulg'ayishimiz mumkin. Bu haqiqatan ham bor narsa. Men o'zim bunga ishonaman. Ishonganman, hayotimda ko'rganman. Va Mohira aziz, mana hozir juda ham ko'p o'quvchilarimiz Izabeliyaga qabul boshlangandan xabar olishdi. Kecha Izabeliyaga qabul ochilgan va ko'p o'quvchilarimiz hali bizdan tanimagan, guruhlarimizga yangi qo'shilgan o'quvchilarimiz ikkilanib turishibdi. Siz ham ikkilanganmisiz mana shu kursga kelganda? Nima degan bo'lar edingiz ularga, mana shu ikkilanib turgan o'quvchilarga?
Men bu ikkilanib turgan o'quvchilarga aytmoqchimanki, hech ham ikkilanishga hojat yo'q. Ikkilanmaslik kerak. Chunki men ham mana shu kursni sotib olishda ikkilanganman, ustoz. Mana shu o'quv kurslariga kirib kelishda ikkilanganman, lekin endi afsuslanmayman. Chunki men hayotim umuman mo'jiza deyapman. Ertaklar olamiga tushib qolgan deyman deyapman. Men o'ylamagan joydan, o'ylamagan natijalarga erishganman, ustoz. Bu ikkilanib turgan o'quvchilarga men aytadigan, men ikkilanmang. Hech ham ikkilanishga hojat yo'q. Harakat qiling. Maqsadni xolis qiling. Maqsadni aniq qo'yib, niyatni xolis qilish kerak. O'shanda maqsadga erishasiz. Ustoz aytganlarini aytganda, men ustoz aytasiz-ku, meni aytganimdek bajarsangiz qadamma qadam men bilaman bo'layotgan manzilingizni deysiz-ku ustoz. Xuddi o'shanday manzilda ustoz aytganlaridek yo'nalishda olib borsak, aniq manzilga yetib borarkanmiz ustoz. Men mana shu mana vazifalarni bajarishda ham mas'uliyatga qattiq nima qarayman-da siz. Ishlarga ham nimaga ham o'sha narsani qilaman dedimmi, oxirigacha qilishga harakat qilamanda. O'shanday o'sha berilgan vazifalarni vaqtida bajarib, harakatdan to'xtamay olg'a intilsa, hamma narsaga erishish oson va yengil. Men harakatdan to'xtamang, ikkilanmasdan qo'shiling degan bo'ladi. Mana o'zingiz vazifalarni bajarganda, texnikalarni bajarganda qiyinchiliklar bo'ldimi sizda? Qanday yengdingiz qiyinchiliklarni? Men vazifalarni bajarishda ustoz hech qanday qiyinchilikka uchraganim yo'q. Vazifalar oson, yengil. Faqat hamma narsa insonni o'ziga bog'liq, harakatiga bog'liq. Odamzod harakat qilsa, olg'a intilsa, hamma narsa bo'ladi. Faqat odamzodni o'ziga bog'liq hamma narsa. To'g'ri, azizam. G'alaba muborak. Bundan-da yuksak cho'qqilar zabt eting. Bundan-da ulg'aying, bundan-da yuksaklarga ko'tariling va men doim siz bilan faxrlanib yurayin azizam. Katta rahmat. Chiroyli natijalarga chiqibsiz. Doimiy bo'lsin natijalaringiz. Katta rahmat sizga. Rahmat ustozjon, sizdan minnatdorman. Boringizga shukr. Ustoz, bunday o'quvchilarni ko'pdan ko'p natijalarga chiqarishingizga, Munisa sababchi bo'lishingizga tilakdoshman. Allohdan faqat sababchi bo'lishni so'rayman deyman, deysiz-ku ustoz. Mana bitta o'quvchini ham baxtli hayot kechirishiga sababchi bo'ldingiz ustozim. Sizga kattadan katta minnatdorligimni bildiraman. Rahmat sizga ustoz. Sog' bo'ling. Rahmat azizam. Munisani sizga savoli bor ekan. Munisa gapiryapti. 1 minut Munisa. Munisa savol bormidi? Va bu hali natijalarim yetarli emas. Men keyinroq efirga chiqaman degan o'quvchimizning natijalari edi demoqchiman. Va mashrapaga savolim. Xafachiliklarni turmush o'rtog'ingizni o'zingizni pul yo'llaringiz yopilishiga sabab bo'lganini angladingizmi? Xafachiliklar qanchalik bog'liq ekan pul yo'llari ochilishiga? Xafachiliklar judayam bog'liq pul yo'llarining boylanishiga. Chunki pul yo'llarining boylanishiga asosiy sabab xafachiliklar ekan. Chunki men xo'jayinimdan doim noliganman, doim xafa bo'lganman, kechira olmaganman. Chunki mana shu o'tgan hayotimdagi bo'lgan hamma vaziyatlardan hozir men minnatdorman. Chunki o'sha bo'lgan o'tib bo'lib o'tgan vaziyatlar mana shu kunlarni ko'rishimga sababchi bo'ldi aslida. Men o'tgan kunimdan nolimayman. Chunki insonlarni boricha qabul qilishni o'rgandim. Insonlarni boricha. Men chunki o'ylamaganman. Bu kursdan kelishdan oldin men o'ylamaganman. Xo'jayinimni kechira olaman. Chunki men kechirdim. Kechirdim ustoz. Mana shu kechirimlari, mana shu bloklarni yechilishi, xafagarchiliklarni chiqishi, mana pul yo'llarimni ochilishiga asosiy sabab shu bo'lgan ustoz.
Albatta, albatta. Xuddi shunday bo'lgan. Mohira azizam, turmush o'rtog'ingiz bilan baxtli bo'ling. Xuddi Layla va Majnun, Farhod va Shirin kabi sevgi, baxt og'ushida bo'linglar. Ilohim, birgalikda 120 ga kirib, qarigan vaqtlaringizda ham bir-biringizga mehribon, sevgida bo'lib yurishingizni tilayman azizam. Katta rahmat sizga. Rahmat ustoz. Men hali sizni kurslarizni hammasini o'qishga niyat qilganman ustoz, sizni qo'yib yuborish yo'q endi. Rahmat sizga ustozjon, minnatdorman. Birgamiz azizam, katta rahmat. Azizlarim, mana ko'rib turibsizlarmi? O'zi haqiqatdan ham erkak kishini pul yo'llari ayol kishiga bog'liq. Chunki erkakka motivatsiya beradigan, erkakni ko'klarga ko'taradigan, erkakni ya'ni g'ururi g'alabaga olib boradigan aslida ayoldir. Bu ayol xotini bo'lishi mumkin, onasi bo'lishi mumkin, singlisi bo'lishi mumkin, qizi bo'lishi mumkin. Lekin har bir omadli erkakni orqasida dono ayol turadi. Qachonki dono ayol buni tushunsa, erkakni kechirsa va erkakni undan xafa bo'lib, uni ayblashni o'rniga kechirib, bloklarni yechib, o'z ustidan ishlab, o'zi o'zgarsa, shunda turmush o'rtoqqa u ayol energiya bera oladi. Shunda turmush o'rtoqqa u ayol motivatsiya bera oladi. Shunda bunday ayoli bor erkak yuksak cho'qqilarni zabt etadi. Mana shu narsa hozir bizning ajoyib o'quvchimizda, Mohirada aks etganini o'z ko'zlaringiz bilan ko'rib turibsizlar. Ya'ni xafashiliklarni qo'yib yuborib, turmush o'rtog'ini kechirib, turmush o'rtog'iga energiya beradigan dono, motivator ayolga aylanganidan so'ng butun oilaga baraka kirib kelgan, katta pullar kirib kelgan va hayot o'zgargan azizlarim. Bu mumkin. Bu mumkin. Hozir qay o'rinda, qay holatda, qay ahvolda bo'lishingizdan qat'iy nazar, bilingki, hayotingizni o'zgartirishingiz mumkin. Men bu yo'lni bosib o'tganman. Men doim aytaman o'quvchilarimga. Faqatgina qadamma qadam meni aytganimni qilinglar. Har tahlil darslarida, jonli darslarda men o'quvchilarga shuni tushuntiraman. 1, 2, 3 yozib berilgan qadamlar. Faqatgina o'shani bajarish kerak va natijaga chiqish kerak. Har bir shogirdimdan faxrlanaman, chunki ular haqiqiy g'oliblar. A men esa bu yo'lni bosib o'tgan insonman. Shuning uchun hammangizni bu yo'ldan olib o'ta olaman azizlarim. Barchangizni sevaman va bugungi efirimiz nihoyasiga yetdi.